Biz hammamiz o'simliklarning ranglari va hididan zavqlanamiz, lekin ularning muhim xususiyatlaridan biri bo'lgan fotosintezni unutib qo'yamiz. O'simliklar yerdagi hayot uchun juda zarurdir. Ildiz tuproqdan suvni shimib oladi. Kichik naylar orqali suv qoya bo'ylab barglarga harakatlanadi. Qoya bargni shunday ushlab turadiki, ular quyosh nuri energiyasini maksimal darajada yutadi. Barg o'simlikning juda muhim qismi. Fotosintezda ozuqa moddalar va kislorodning eng ko'p miqdori bargda hosil bo'ladi. Bargning ko'ndalang kesimida yassi va notekis hujayralar yuqori va pastki tarafida joylashgan. Yuqori qatlam ostida o'zaro zich joylashgan hujayralar mavjud va ular xloroplastlar deb ataladigan maxsus organellari mavjud. Xloroplastlarda bargga yashil rang beradigan xlorofil pigmenti mavjud. Har bir barg og'izchasi uning ochilishi va yopilishini tartibga soluvchi ikkita hujayra bilan o'ralgan. Barg og'izchalari orqali atrof muhitdan karbonat angidridni o'zlashtiradi. Ular havo bo'shlig'idan o'tib, xlorofilni o'z ichiga olgan hujayralarga kiradi. Bu xloroplastlar quyosh nuridan energiya olish qobiliyatiga ham ega va bu energiya karbonat angidrid va suvdan glyukoza va kislorodni sintez qilish uchun ishlatiladi. Glyukoza boshqa ixtisoslashgan naychalar orqali o'simlikning barcha qismlariga tashiladi va ularning o'sishiga yordam beradi. Havo bo'shliqlarida mavjud bo'lgan kislorod barg og'izchalari orqali havoga tarqaladi. Shunday qilib, fotosintez jarayonida kislorod tashqi muhitning hayotni ta'minlovchi gazsimon modda sifatida ajraladi. Oziq moddalar esa o'simlikning barcha qismlariga tashiladi va o'sish uchun ishlatiladi.